Bizning dargohga eng avvalo mana shu kelin kuyovlarimizni tantanali ravishda kutib oldik va shu bilan birga bugun to'g'ridan to'g'ri mehmonlar bilan mana shu davramiz to'lib toshmoqda. Shunday ekan, azizlar, mehmonlarimizga yana bir bor xotirjamlik tilab, shu davrani kengroq olasizlar degan umidda biz esa bugungi shodiyonamizni boshlanish lahzalariga yuz tutamiz. Demak, mana shunday vaqt, fursat taqozosi bilan tantanamizni boshlanish onlari yetib kelgan ekan. Avvalo bugungi to'yimizni boshlashdan avval esa to'yboshlarimizni har galgidek davraga chorlaymiz va bugun ham mana shu to'yimizni rasman samimiy tilaklar ila ochib berish uchun Alijon akamizni davramiz mikrofoni qarshisiga taklif etamiz va Alijon akamizni bugungi kunga atalgan tilak va so'zlari ila bugungi shodiyonamizni to'g'ridan to'g'ri boshlaymiz. Marhamat. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana shu kunimizda mana G'ayibnazarovlar xonasida katta to'y tomosha bo'lyapti. Mana shu Komiljonning umid dunyosida mana yosh kelin kuyovlari shunday to'ylar hammaga nasib etsin. Xudosi bu yerda kim nima qilayotgan bo'lsa, hammaga shunday to'ylar nasib etsin. Oldingizda o'tiradigan do'stlar, oldingizdagi noz ne'matlardan obod turishlarini so'rayman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Ko'yda o'tirishga ruxsat beramiz. Rahmat, Alijon aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kelin kuyovlar bemalol o'tirib olasizlar. Kuyovimizni jo'rasi do'stiga ham hamda kelinimizni dugonasiga ham biz ruxsat beramiz. Rahmat, e'tibor uchun sizlarga rahmat deb qolamiz va mana shu chiroyli bir so'zlardan so'ng biz ham yaqin boramiz va mana shu chiroyli tantanamizni boshlash sari ko'zimizni shiddat bilan boshlaymiz. Avvalambor, biz bilan bugun mana shunday so'ling go'shada yelkadosh turgan barcha yaxshilarga, barcha aziz mehmonlarimizga o'zbekona lutfila assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum, yaqin yiroqdan, shahri qishloqdan, turli manzillardan, turli go'shalardan bugun mana shunday dargohga yaxshi niyatlar bilan tashrif qilgan aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Ularimiz, munis mehribon onaxonlarimiz, aka ukalar, opa singillar, qarindosh urug'lar, qo'ni qo'shnilar, quda adalar, yo'g'ri do'stlar. Avvalambor barchangizni xush ko'rdik, xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Bugun shunday bir chiroyli bir tabarruk sanada sog'lik salomatlikda yorug' yuz bilan diydorlashgan ekanmiz, yetkazganiga, ko'rsatganiga shukur. Albatta, mana shunday diydor lahza bugun hammamizni elimiz, xalqimiz orasidagi ajoyib bir ko'hna xonadonlardan biri o'zlarini eng yaxshi kunlariga chorlagan. Ya'ni kim bugun birgalikda G'oyibnazarovlar ahlining quvonchiga sherikmiz. Bugun G'oyibnazarovlar ahliga kunlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Va o'z-o'zidan aytamizki, bugun mana shu xonadonni barcha sohib sohibalari, barcha xonadon ahli bugun mehmonlar xizmatida. Biz esa mana shu insonlarni bugun yaxshi kuniga sherik bo'lib turibmiz. Ya'ni kim bugun mana shu xonadonda piri badavlat to'yboshilar Abdurahim otamiz hamda Fotimaxon onamiz boshchiligida yaxshi kunga dasturxon bezatilgan. Avvalambor otaxon onaxonimizga uzoq umr tilaymiz. Bugungi kunlar muborak bo'lsin. Doimo mana shu bugungidek farzandlarni, nabiralarni yaxshi kunlarga bosh qosh bo'lib yurishdan hech qachon benasib bo'lishmasin deb niyat qilib o'tamiz. Va shu o'rinda bugungi to'yimizni qator qator sohib sohibalari ham bugun bizni e'tiborimiz markazida. Ya'ni bular esa bugun to'yboshi akamiz Komil akam hamda to'y sohibasi Tojixon yangamlarni xonadonlarida juda ko'p to'y bo'lgan. Yana bugun Xudo nasib qilgan kunda to'y bo'lyapti. Komil aka, sog' bo'ling, yangam bilan qo'sha qaring, umringiz ziyoda bo'lsin. Mana shunaqangi to'ylardan hech qachon boshingiz chiqmasin deymiz. Doimo yaxshi kuningizga bugungidek sherik bo'laveraylik deb biz ham chin qalbdan niyat qilib, havas qilib o'tamiz. Endi esa to'yni qahramonlari bugun qator qator to'y sababchilari bo'ladi. Ya'ni avvalambor bugun davlat to'rini bezab turgan yoshlarimiz, ya'ni kechamizning bugun shohi malikalari, yaratganni amri bilan nomlari barobar tilga olinayotgan muhabbatga to'la qalb egalari. Demak, kuyov to'ramiz, ukajonimiz Sarvarjon hamda shu bugunlar kelin poshshamiz Mohiraxonlarni bugun visol onlariga shohidmiz. 2 yoshga yaratganning nazari tushib, Ushbu yoshlarimizni bugun umr yo'llari, hayot yo'llari tutashyapti. Biz esa ko'pni qatori mana shunday ajoyib yoshlarimizga chin ilohim keraklovlar qo'shib qarab, bir umrga baxtli, saodatli bo'lsin, serfarzand bo'lsin, serdavlat bo'lsin deymiz. Endi bugun mana shu xonadonda qo'shaloq to'ylar, nafaqat bugun kelin kuyovlarimizni, balki ushbu xonadonni nabirachasi, bizni ham nabiramizni bugun chiroyli sunnat to'yi ham o'tib boradi. Ya'ni bular Zarifjon ukamiz hamda Sevinchxon kelinimizni jondan aziz farzandlari, ya'ni to'y bolamiz Imronjonni ham bugun payg'ambarimizga ummat bo'layotgan kuni ekan. To'y bolamiz Imronbek ham umri ziyoda bo'lsin, qatorimizda yursin, bedard bo'lsin, beg'ubor bo'lsin, o'nsin, o'ssin, bir kun kelib elimizga, jamiyatimizga xizmat qiladigan yaxshi inson bo'lsin deganlar bo'lsa, bitta chiroyli qarsak chalib berganlarni uylarida to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar olamiz, salomat bo'linglar. Endi bemalol dasturxon tantanamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Endi bugun shunchaki albatta shu to'yda qatnashmaymiz, bugun chiroyli o'yin kulgular bizni oldinda kutib, aynan bugun sizlarni xizmatlaringda bo'lish bizga ham nasib qilgan ekan. Ya'ni guruhimiz, ijodiy jamoamiz rahbari sizlarni yaxshi ko'rgan qo'shiqlaring, ayniqsa kuyov jo'ralarni suygan xonandasi Doniyor Fayz boshchiligida qiladi. Marhamat, so'z Doniyor Fayzga bo'ladi, xush kelibsizlar.